Assalamu alaikum abonacılar, assalamu alaikum bizi güzel teçhizler. Bugün ben Andijon Moshna bozoriga yetib keldik dostlar. Qor yog'ishiga qaramasdan lavalar ham açıp ketgan, mana savdolar ham bo'lyapti. O'zbekiston, Koreya, Damaslar bola qilib olamiz xudo xolasa syomkani. Sizlardan har doimgidek bitta-bittadan like, fikrlar, kommentar yozib qoldirasizlar. İloji boricha akalar, like'larni 1000 tadan oshiraylik, yordam bersanglar. Çırağı kılı alıp sizden bir kılı kürsat oranımız. Sağ olasınlar, videolarınızı başlayalım. Top dostlar, tuning kılıngan 2011 yılgi Damaz Labo'umuz. Hake, bunun ne sürgü var şimdi bunu? Pulun ayet edelim. 6200 kan vardı. 6200 kan var. Ne demek kendisi öz ayet edelim. Mos motor, karabukaları, adı oyları zor halatı. Fakat bir iş gereği o yanda. Şu kaldı halası mı da halası? Ağzını mı? Propanda yurttun mu? Propanda maşına. Benzinga ulab ham yo'g'in tayyor qilib qo'ydik, ligrovkalarni qilib, benzinga ham yuradi. Propan orzoni, propan yuribdi. Nomer zo'zak aytib qo'yadi aka. 97 473 66 61 mana shu bortdagi nomer sizga. Bo'ldi mana akalar, mana shu nomer. Ikamiz o'zimiz mash ketyapti, balonlar ham mashina ichida. Orqada ketdi. Kam mashina ham kelishaveramiz. Mashina ham butunligi qoplangan, ichki holatlari do'stlar. Chiqol polik. Bar. Xullas mehr berilgan boshlaga bunday sileni qilib qo'yganmiz deyapti. Mana tag holatlari ham mashina ishlab turibdi hozir. Shu nomerga aloqaga chiqib olasizlar mana sizlar. Diskalarni qo'yib qo'ygan chiroyli qilib. Xo'p, ma'lumotni berib ketaman. Damazi bor akalar bo'lsa, butun damazi bor bo'lsa, barterga ham kelishiladi. Bir sotib ham olishaveradi. Mabodo sotmoqchi bo'lsanglar, mana shu nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. Ustiga qo'shib kelishilgan holda bunaqa Damaz labolar ham olsanglar bo'laveradi. Xo'p, labolarni ko'ryapsizlar mana do'stlar. Achib ketgan desa ham bo'laveradi. Qorlari bilan yozibdi mana. To'g'ri, bu yerda yana bitta labo bor ekan. Kimdan ekan bu? Kimi 16 diye yaptı. 2016 347.000 yürgen labo. Tak 6.500 kemi borakken dostlar. Numarı 93'lük 258 44 42. Hani o geçik orası lan bana. Yoksa şimdi kiraskelerini yazma yaptın. Kiraskeler var olsa gerek. Egesi yok. Hop sekin yuramiz. Aka sizdan mı bu? Kimdan ekan bu? Labolar juda ko'p. Bu yopiq. Bu yerda yana bitta turibdi. Mana chorta biri. Sig'maydigan qilib qo'yibdi-da, mashinani ham bor. Aka bu labodi o'zimi yo Damaz labo? Damaz labo? Karayski, internetga o'qib qo'yaylikmi? Nech pulga bo'lib qoladi deyapti, aytib qo'ying. 6-ga yilichi. Gap yo'q. 12-chi yilgi. Oltinni uyab-uyaga pishib qoladi degan joy ekan, do'stlar, mana ko'raverasizlar. Xo'p, do'stlar, navbatdagi karayskimiz. Yo, karayski. Xo'p, do'stlar, 2020 yilda ishlab chiqarilgan labomiz tunukalar qoplangan. Qorlar bilan turibdi mana. O'zbekistonda qor o'p ketdi mana 3-chi mart bo'lsa ham do'stlar. Kela olasizlar mana mana. Qarsillat, gursillat. Qancha yurgan dedingiz sochda? 83. 83 ming yurgan. Kiraskasi-chi? Toza. Top toza. Motor hadavoy mos. Hamma yo'q chiroyli, gazi bor. Gazlarni qo'yib qo'ygan, hamma yo'q chiroyli deb aytilyapti. Sochda nech pul qovaramiz endi buni? Nech pul deymiz? 7,5 ming. 7,5 ming kamaytirib berasiz. Barter varianti bormi? Beraveramiz. O'zbekiston devo bo'lish kerak endi? Beraveramiz. Devo bo'lsa kelishilaveradi. Nomeringizni aytib qo'ying, keyin ko'rsatib qo'yaman. 97lik. 97lik 551 551 1554. 1554 O'zbekiston vaqti bilan qilasizlar, yoshi katta akamiz iloji boricha. Mana holatni ko'ryapsizlar, mashina top-toza deyalyapti. O, sovuqda tillar ham aylanmayapti mana do'stlar. Rezinka ham yopishib qolib sovuqda. Dinolim qilingan chiqollarimiz bor mana. 83 ming yurgan. Hozir benzin yurgandir-a? Gaz yo'q u. Gaz yo'q.
Gaz yok, gaz ge. Balonu var, gaz yok. Gaz balonlar ge, gaz yok o zaman. Yoksa alaka geç korasılar dostlar. Karayüzki. 5.5 kam bordi yapsız. Yılıçı. Yılı 93. 93. Asfizit boyan kiraski. Motor hada boy mosta nima gap? Hamma yo'g'i cho'tki. Hamma yo'g'i cho'tki, metan bor. Bor. Metan propani bor. Metan propani bor. Nech pul dedingiz? 5.5 ming kam. Variant materi bormi buni? Yo'q. Faqat naqqami? 5.5 kamaytirib berasiz. So'ragani bo'ldimi buni? Nech pulga bermadingiz? Sir bo'lmasin. 4.5 ga bermadim. 4.5 ga? 4.5 ustiga berib berasizmi? 5 ta. 4.5 üstüge beri verin, sataylıge. Ha? Bazarda körüyorsun, bazar sus misal, yengileri yani dimlendirip beni. Tur bazardan beri kele yapmam, video koyu yapmam. Eski video yok yaptı hali ki, bilme geldiler. Evet. Sebep hali koyulgeni görüyor. Numar da edin? 91'lik. 91'lik. 602, ha? 36, 90'tı. 602, 36, 90'tı. Nene dostlar? Çol polik bor kare eski soru geldiler için. Töre yarım tepesi soru orasılar. Bana dostlar. Kiraske asocit bogen. Mitan prapandı yürüptü. Töre yarım tepesi gibi beri orayın ha? Yapıyor. Hop dostlar nabetti kare eskimiz 2014 dedi zaki. O karayın bizde pul ayetlerde kegi maaşınlarını kürsettiğimiz. Neç pul diyorsun? 8.000. 8.000? Kami bu. Barter variantı var mı yok mu? Fakat işte kemaytirib beras. Dehqonchilik. Yurgani qancha desiz aka? 290. 290 ming toza yurgani. Toza. O'zi ham toza kiraska. O'zi ham top toza. Motor hadovoy most. Javob. Javob. Metan propani bor deyapsiz. Metan propani bor, metanga ham propanga ham yuradi. Dokumentlari ham bor. Xo'p aka, nomerni aytaylik, keyin kirsin. 145 45 79. 90lik 145 45 79. To'g'rimi aka? Mashinani top toza deb aytishyapti do'stlar mana. Karayski so'raganlarga tunukalar qoplangan mana tak holatlari. Hop. Chol polik elektronli oynaklar. Hozir buni so'raymiz. Aka, buni konditsionerlar ishlaydimi? Eng qizig'i do'stlar, konditsionerlar ham ishlaydi ekan mana do'stlar. Yo'qsa aloqaga chiqib olib borasizlar. Shtirga kamaytirib berasizmi aka? Shtirga kamaytirib beriladi mana. Ramalarda ham kiraski yo'q. Zavatsiz ko'rding? Mana do'stlar, ko'raverasizlar. Konditsioner hamma yo'q ishlaydi ekan. Metan propanga dokumentlari ham bor. Bozoringiz bersin aka. Kraska toza. Xo'p, do'stlar, navbatdagi labovimiz 2018 kraska top toza. Motor shumka. Polni shumka. Motor hadovoy mosta nima gap? Jim, bunaqasi yo'q, rasporti umuman, xudo xolasa. Mashin svarka tekkan yeri ham ustasiga olib borib ko'rsatadi, yaxshi pul beradi. Kiraskasi top toza dedik ya? Kiraskasi top toza. Yurganichi? Yurgani 87 ming bo'ldi. 87 ming yurgan. Pulichi puli? Puli 7200 dan ozgina o'tib beramiz. 7200 kamaytirib berasiz. Buni variant barteri bormi? Yo, variant barteri yo'q. Faqat naqqa. Nomeringizni ayting. 97-lik 068-0404. Ichlarini ham ko'rsatib qo'yinchi bo'ladi. Gap yo'q mana do'stlar. 2018 tunukalar qoplangan. Mashina polni shumka ekan, chol polik bar. Kür orasılar bana dostlar. Soğuk, korda. Siyom göre böyle yaptı. Bana tek kolatları dostlar. Çıkanakı sıvar ki tekken joy yok diye bahsediyle yaptı. Tünükelerde kopla koyuyken bana. Çıra alayım böyle. Yoksa alaka geçik orasılar bana. Ülkemiz gibi. 2018 yılı işler çıkarılgen. Hop. 7000 kaçı dediniz? 7200. Dokolası kemaitirin bir adı. Bozor izi birisine. Dostlar, yangi so'raganlar uchun mana yangi qilingan 2024-yil ishlab chiqarilgan yumshoq balonlar qo'yilgan tayyor bu aka hozir. Archa balon qo'yilgan. 200 dollarlik tunukalar qilingan. Yurgani qancha yurib qo'ydi buni hozir? Nech kilometr? 94 kilometr. 94 kilometr yurdi mana salondan chiqib. Gaz qo'yilgan do'stlar mana yumshoq balonlar, archa balonlar qo'yilgan, metan bor, tunukalar. 13 diske balonlar qo'yilgan deyapti mana. Tunukalarni ham chiroyli qilib, xullas tayyor qilib qo'yibdi. Shumka ham qildirdingizmi aka? Shumka ulgurmayapsiz-a? Xo'p, ichki holatlarini ko'ryapsizlar. Ichiga jicha o'zingizlar mehr berasizlar, bu yog'ini tayyor qilib qo'yibdi akamiz. Aka, buni necha pul deyapsiz pulini?
9200 deyapsiz chivit beraman. 9200 deyapsiz, kami bor aka. Mana onim bor, o'sha chipol poli risollargacha qo'shilgan. Hayya bu ham chipol polilargacha bo'lgan. Buni narxini aytib, nomerini aytib ketaylik. Bunga oldin chiroyli qilib aka. 94lik. 914-11. 569 14 11 94 lik aloqaga chiqaramiz. Aka, buni varianti barteri bormi? Yo'q, aka. Faqat naqd pulga. Xo'p, aka, buni bilsiz. Bu ham 2024 bu ham prosta buni chipol poli qilingan. Xuddi shu chipol polilari qo'yilgan. Qancha balonlar bu ham? 13 diskka balon bu ham. Pulichi buni aka? 9200 ga qilaman. Bu ham xuddi shunaqa-da. Bir xil archa balon qo'yilgan. Nas yechmabsa, laklikalarni. Tayya. Nomerni bitta qaytarib qo'yaylik aka. 94lik 569 14 11. Do'stlar, mana yangisidan ham oling deganlar uchun yangi 2024 balon qo'yilgan, tunuka qoplangan metan tayyor xullas. Bu yopiqmi bu aka? Buni yopiq ekan, mana chixol polik ham yo'q qilingan ekan, bu ham 9200 kami bor deyapti aka. Bozoringiz bersin-a. Mana do'stlar, tayyorini so'raganlar aka bu. Xo'p do'stlar. Koreyski 2013 ishlab chiqarilgan, kraska top toza. O'qiyapman-da men. Propan, benzin. Stop, propan, benzin yurmaydi. Zavodskoy propan, benzinni o'chirib qo'yish kerak. Zavodskoy propanda yuribdi. Buni yurgani qancha? Buni yurgani 320 ming. 320 ming yurgan. Buni hozir konditsionerlari ham ishlaydimi? Konditsionerlari bor, ko'rsatib qo'yadi. Mesela triosini, asini ishlaydi. Ishlaydi, trio qo'yib qo'ysa ishlaydi. Xo'p, buni motor xadovoy mosti nimaga? Motor xadovoy mosti ovozi yo'q, motorlarni ko'rsata olaveradi. Biz kitirikchilikda yo'qmi? Balonlar qo'yilgan. Balonlar. Kraskasini toza deb aytdik. Pulichi buni? Buni puli ham 7200 dan ozgina o'tib beramiz. 7200 kamaytirib beriladi. Nomerni ayting. Mana shu nomermi? Ha, 98lik 270 0300. Gap yo'q. Mana do'stlar, buni ham ko'raverasizlar, tunukalar qoplangan. Qorlar yog'yap, gupillab, mana shu qorni sog'inganlar O'zbekistonda. Like'ni bosaverasizlar gumbillatib. Xo'p, mana ichki holatlari do'stlar. Oynalar elektronik, chixol poli qo'yilgan, barlar bor. Ustasiga tekshirib olinaveradi deya bemalol. Mana tagiga qiziqqanlarga tag holatlari. Bemalol ustani olib kelib ko'rsatib, pulni berilaveradi deb aytilyapti mana. Bozoringiz bersin-a. Xo'p, do'stlar, navbatdagi oq rangdagi labomiz koreyski metan propani ham bor deyilyapti. Dokumenti bormi ikkovga? Dokumenti bor ikkovsiga. Dokumenti bor. Kraskasi toza. Kraskasi top toza buni ham. Pulichi buni? 6.5 ga o'tib beramiz. 6.5 kamaytirib berasiz-a. Motor xadovoy mostida nima gap? Mostda 60 dan keyin ozgina ovoz bor. Motor xadovoylari kecha xudo xolisa tirib ketgan edi. Yurganichi buni qancha yurgan hozir? Yurganini bilmaymiz hozir. Yurgan. Simini uzib egasi yurgandir. Egasidan aslida tarifni so'rab olaveraman. Gap yo'q. Buni pulini necha pul dedik? Buni pulini 6.5 mingdan ozgina o'tib beramiz. Nomerni ayting kelgan mashinaning. 98lik 270 0300. Gap yo'q. Tunukalar qoplangan do'stlar, bunga ham qo'lik bor, chiqol qo'yiladi. Koreyski Andijon mashina bozoridan elektronik oynalarimiz. Mana ko'ryapsizlar. Qorda jetallar ham aylanmay qolyapti, to'g'ri tushunasizlar. Mana tag holatlari. Mana bu yog'idan. Yo'qsa aloqaga chiqarasizlar do'stlar. Do'stlar, manaqa kaltaroqidan kerak degan akalar uchun kaltasi 2016 ishlab chiqarilgan, kraskasi toza dedingiz. Kraskasi toza, metan, benzin. Metan, benzinda. Buni yurganichi? 91 ming. 91 ming yurgan. Bu kaltani necha pul deyapsiz? Kaltani 6400 dan ozgina o'tib beramiz. 6400 dan o'tib berasiz. Motor xadovoy mosti qanaqa buni? Motor xadovoy mostlari zo'r, umuman rasxati yo'q. Nomerni aytaylik bunga. 97 068 0404. Gap yo'q mana do'stlar, kalta so'raganlar uchun. Bo'ldi, gap yo'q mana. Kalta so'raganlar uchun. Kaltaroq 2016 yil ishlab chiqarilgan, tunukalar qoplab qo'yibdi. Chixol polik linolium tashlangan. 91 ming ko'rsatyapti yurganini. Mana kaltani tag holatlari do'stlar.
yoksa uzağa geçip orası da. Pazar izbesine. Dostlar, labomuz 2019 yılgi tentler bilen. Kaç yürüyen bu kanı siz bilirsiniz? 177. 177 yürüdü ha ki. Kiraske kanı kapı mı da ki? Kiraske top tozu. Tintlerdeki ruhsatları bu. Metan bu. Bu motor kadar boyu mu olsun demek ya. İşte sakın ol. Mina. Ama yok joy. Ama yok joy dedi. Bahatili yaptım ben dostlar. Numarınızı verin ki maşına görsatık bir. 88'lik. 88'lik. 130. 80. 82. Çikol poli koyulgen dostlar bana içki halatları. Hakeler dehkancılık gibi özlerinin namı da. Kentlerdeki ruhsatları var. Şu tayge kızı kadar yollar gibi bana. Bunlar taylarını yani. Durup da orasla. Ha bu kulüplenirken de. Açık mı? Açık mı? Hayır, uzun mu? Bana onu açık koyun çekin. Hop bana hakeler içki halatı. Tayyereke tünükeler koplengen. Ne makul işler çeylerden bol oran. Yani dostlar. Muzoriler versin ha. Yoksa alakaya çıkarırsınlar. Köçede durup takamızdan içeriye sığmayın. Hop dostlar bana dehkançılık. Hani maşinamız Doflin. Doflin 2014 yılda işlep çıkarken dehkan hakemizden eken. Bozorda turibdi mana, qorda qolib ketgan, uni yakka qilib alohida qilib olyapmiz. Keraklar bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Shaqi bor, tenti bor, aka tentiga ruxsatlari bor-a? Dubl kabinka, yakka balon, metani bor. Nechtali? 100 tali. 100 tali metani bor. Benzinni ham yuradi? Ha, yuradi. Yurgani qancha aka buni? 271. 271 km. 271. 200 ming? Ha, 271 ming km yuribdi mana. Dehqon akamiz ekan, o'zi chiqibdi. Kirasiya qanaqa bunda aka? Boshqalari endi ana kannizida bor xolos, pastidagi. Kannizida bor, pastidagida. Ha, boshqa unaqa nimasi yo'q. Motor hadavoy, mosta nima gap aka? Hamma yo'q joyida. Ko'rsatib olaveradi ustasiga. Motor spark, o'zi motori ham bor. Spark Koreyski motor qo'yilgan, hozir bir qator mashina. Uni ham qo'shib beraverasizmi? Qo'shib beramiz-da. Hay nomiga o'tkazganda boshcha muammo kerak. Gap yo'q aka. Mana ichki holatlari do'stlar, dubl kabinka mashinamiz. Rodlari gidravlika. 100 tali dedingizmi? Ha, 100 tali gaz bo'lgan. 100 tali mana. Metan gaz balonlarimiz bor ekan do'stlar. Motor hadavoy hamma yo'g'i joyida deb aytilyapti. Ustaga ko'rsatib olaverasizlar. Sovuqda qolib ketdim deb aytayapti akamiz dehqonchilik ekan mana. 5000 dan qolsa 2000 variant qilib beraveramiz qontoy. O'zi nechi pul deyapsiz aka buni? 7200 deyapti. 7200 deb aytayapsiz. Shtirga bo'lsa kamaytirib beramiz. 200 deb beraveraman. 5000 nima 6800 deb qilib beraveraman. Xo'p, agar 5000 puli bo'lsa qolganini 800 deb variant qilib beraveraman. Variant qilib 6 oyga unaqa haligi nasiya savdo bo'lib qoladi tashin. Yap yok. Nomeriniz ozak aka. 91 616 76. 91'lik 616 70 16. 70 16 ge aloqa geç korasla. Moşuna kayırdı genk. Boğuşam oldu moşunası. Zudlik bilen satılat dibetliyat. Barter varyanti yok mu? Mana dostlar, barter varianti yok, fakat nakka malumotni berdik. Yoksa aloqa geç korasla. Pozoringiz bersin aka.